Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Moskvadan 155 nafar o'zbekistonlik Toshkentga olib kelindi. Kecha 22 kuni Rossiyaning Ural havo yo'llari aviakompaniyasi Moskvadan Toshkentga 155 nafar O'zbekiston fuqarosini olib keldi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi Transport vazirligi xabar berdi. Reys ortga qaytishda 48 kishini Moskvaga olib ketgan, ularning 18 nafari Belarus fuqarosi. Avvalroq Ural havo yo'llari aviakompaniyasi Yekaterinburgdan Toshkentga 152 nafar O'zbekiston fuqarosini olib kelgani haqida xabar bergan edik. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasining kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan joriy yilning 30-martidan e'tiboran O'zbekistonga barcha aviaqatnovlar to'xtatilgan edi. Xuddi shuningdek, Rossiya Federatsiyasi hukumatining tegishli qarori bilan mamlakatda 27 martdan barcha parvozlar to'xtatilgan edi.